assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh sizlar bilan yana kutubxonachingiz abdulaziz muhammad sizlarga bugun tavsiya qiladigan kitobim shunday kitobki biz kitob rastalaridan izlab izlab topishimiz qiyin bo'lgan qanchadan qancha mojarolarga sabab bo'lgan kitobning narxi nimaga bunchalik qimmat nimaga bunchalik arzon chiqarsa bo'lmaydi deb katta mojarolarga sabab bo'lgan asar va biz uchun o'ta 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 qadrli bo'lgan asarlarimizdan biri va yana muallifi ahmad ahmaute qozonchidir asarimizning nomi sodat asl qissalari sodat asl qissalarini bugun tavsiya qilishligimga til ojiz to'g'risi chunki tavsiya qilishlikka hojat yo'q stiv jobsning bir yaxshi gapi bor yaxshi mahsulot reklamaga muhtoj emas bu kitobni reklama qilishlik emas sizlarga ozgina bo'lsa ham u haqida ma'lumot berishlikni lozim deb bildik qo'lingizdagi sodat asl qissalari to sizni qo'lingizga mana shunday mukammal yetib borguniga qadar o'n ikki yil qayta qayta tarjima va qayta qayta tahrir qilindi shuning uchun ham asl nusxadagi kitobdan anchagina mukammal va go'zal holatda nashr qilindi kitobni nimaga biz boshqa kitoblarga nisbatan sevib o'qiymiz ahmad ahmadui qozonchining tarix kitoblarini bizga yetkazib berishligi uchun tarixiy roman yo'nalishini tanlaganligi bizga hozir mana shunday mukammal kitob chiqishligi uchun sababchi bo'lganligiga aminman tarixiy romanlar tarixiy kitoblardan nimasi bilan farq qiladi voqeliklarni siz o'z ko'z oldingizda ko'rib turgandek his qilib turasiz har bir voqea har bir jarayon siz ichida bo'lgan boshqa bir dunyoda sodir bo'layotganligiga amin bo'lib turasiz kitobni ichiga shu qadar kirib ketishingizga aminmanki bu kitobdan chiqishlikni o'zi juda juda qiyin bu kitob rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotlari haqida bo'lganligi uchun ham boshqa kitoblardan ajralib turadi shuning uchun ham ko'proq bu kitobga ki e'tibor berishlik va ko'proq bu kitobni mutolaa qilishlikka harakat qilishligimiz kerak deb hisoblayman kitobning narxi necha pul bo'lishligi ahamiyatsiz asosiysi kitobning ichidagi mohiyat kitobning ichidagi ma'lumotlar bizning butun umrimizga tatisin sizlarga ozgina bo'lsa ham kitob haqida ma'lumot bera olgan bo'lsam juda ham juda ham xursand bo'ldim assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh